Xo'p, assalomu alaykum Hamza Uz kanali obunachilari. Obunachilar, aka, uka, opa, singillar, kimda kim Omon aka. Stolba, Omon aka. Pilta, латой, mana латой lar bor. Da. Hamma yo'q kerak bo'lsa obunachilar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqilaveradi. Olib borib, mana 3 metrli Mana, mana. Mana столба lar bor bog'da obunachilar. Колодец, hamma yo'q bor. Agar aloqaga chiqib, telefon qilsalaring o'zlari yetkazib borishadi. Obunachilar, mana колодец lar narxi qanchadan? 250 mingdan. Колодец lar narxi 250 mingdan. Столба lar 1 milliondan. Bular 1 millionmi? 600 ming. 1 million. Aloqaga chiqilaveradi. Obunachilar, kimda kim telefon nomerlarini qo'yibman. Kimda kim столба, plita, колодец, hamma yo'q kerak bo'lsa, aloqaga chiqilaveradi. Sog' bo'lar, salomat bo'lar. Mana unaqaga olib chiqib berishadi betonlarni, seminlarni. Sizlar ishlab yotmaysizlar. Uyda. O'zlari telefon qilsalaring bo'ldi. Chiqarib berishadi. Mana. 10 ta beton quyishadi. Mana колодец lar bor. Mana. Obunachilar kelinaveradi. Kelsalaring ham bo'laveradi. Nima qilsalaring ham bo'laveradi. Obunachilar telefon qilib, telefonda ish bitirsalaring ham bo'laveradi. Sog' bo'lib, salomat bo'lib, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqilaveradi. Obunachilar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Hamza Uz kanali obunachilari. Biz Zilg'a betonga chiqdik. Kimda kim pilta, столба, латой, колодец, hamma narsalar so'ramoqchi bo'lsalaring kelaverasizlar. Hozir birma-bir yoritib beramiz. Obunachilar, mana. Piltalar. Piltalar bular. Mana. Pilta quyish Odam chiqmasin ha. Mana. Piltalarimiz, akalar. Bular necha metrli? Bular 3 metrli. 3 metrli. Qancha narxi? Bular 600 mingdan. 600 mingdan. Azbiuzdan keldi desa arzonroq qilib beraveradi. Aloqaga chiqilaverasiz сразу. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, ikkovini ham. Aloqaga chiqib kelinaveradi. Telefonda ham ish bitirib, necha metrli bular? 59. 59. Mana obunachilar kelinaveradi. Mana Столба lar ko'rsating. Столба lar ko'rsatamiz endi. Mana. Mana. Obunachilar 1 million so'mdan ekan. Mendan chiqinglar, ozgina kamini qilib berib jo'natishib yuboradi. Ado o'zlarining trend xizmatlari ham bor. Jo'natishib yuboradi obunachilar. Bemalol telefon qilib, bexijolat tortishib, talashib savdosini qilib olaverasizlar. Столба lar, piltalar kerak bo'lsa obunachilar kelinaveradi, bo'lmasa mana Zilg'a beton. Telefon nomerlar 91 115 04 04. Aloqaga chiqilaveradi. 91 112 12 12. Aloqaga chiqilaveradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ko'rishguncha deb.